bu darsda sizlar bilan mana bu koraзinkani tepasida turgan son bor mana shu mahsulotlarni sonini bildiradi ya'ni hozirgi holatda bu to'rt chiqishi kerak ya'ni bu mahsulotdan uchta bundan bitta bo'lsa hammasi to'rtta shu to'rt yozuv chiqishi kerak va bu kорзинка e'tibor bersanglar mana корзинка sahifasida ham bor stor sahifasida ham bor ya'ni hamma sahifalarda bu ko'rinib turadi mana shuni hozir to'g'irlanishini ko'ramiz bu hamma sahifada borligi ya'ni 'shu hidrdaligini bildiradi bu hidrda joylashgan va hierga biza qanaqadir o'zgaruvchi qiymat bermoqchi bo'lsak esinglarda bo'lsa kontekst protsessor qilib berganmiz xuddi shunaqa va hider afrabiza kontekst protsessor qilib beramiz chunki u ko'p sahifada yoki bo'lmasam hamma sahifada ishlatiladi agar bitta sahifaga tegishli bo'lsa unda kontekst qilib bersak bo'ladi endi shuning uchun birinchi bu kоrзинкаni hozir mana shablondan ko'rsataman joylashgan mana bu mana bu yerda joylashgan hozir shu mana shu nolni o'rniga biz kontekt protsessorda ishlatilgan o'sha o'zgaruvchini nomini yozamiz undan oldin birinchi biza kontekst protsessor yaratib olamiz stor ichiga yangi fayl yaratamiz nomini kontekt protsessor deymiz e, nuqta piy qolib ketdi va mana yani shu funksiyani yozishni boshlaymiz request keladi unga e, birinchi biza aniqlashimiz kerak bo'lgan narsa bu kart kartni aniqlaymiz keyin u orqali karta item aniqlaymiz va har bittasini keyin siklga aylantirib sonini hisoblab chiqamiz bizda kart yo'q shuning uchun uni import qili olamiz bizada bu karta adashmasam karta joylashgan mana karta item bilan kart objek deymiz get deymiz va session idsini session, IDs session id esa o'sha session id ga teng bo'lsin deymiz bu joyda biza bitta funksiya ishlatamiz işte, biz u funksiyani cardv ichida e'lon qilganmiz mana shuni import qilib olamiz mana shu card ni kard id, e, ID funksiyasiga murojaat qilamiz va unga parametr sifatida requestni beramiz reqest e beramiz shunda bu card id funksiyasi request orqali ichidagi session id idni aniqlab beradi olib beradi va o'sha session id idga teng bo'lgan kartni olib beradi va biza endi shu kartga tegishli bo'lgan kart itemslarni olishimiz kerak filter qilib olishimiz kerak biza bunga kart aynan shu kart xususiyati kartga teng bo'lsin deymiz ya'ni aynan shu buyurtmaga tegishli bo'lgan hamma mahsulotlarni aniqlab beradigan endi sikl ichida birinchi bitta o'zgaruvchiei endi sikl ichida har bittasini qo'shib chiqamiz ya'ni akkauntga qo'shgin deymiz mana shu aytdimmi kart aytdimmi quantity sini ya'ni unda yani o'sha mahsulotni soni saqlanadi mana e, bu mana e, shu kod bloki xatolik berib qolishi mumkin agarda mahsulotni yoki topolmasa shuning uchun biz uni try ichiga qo'yamiz e, bu joyda aksept deymiz agarda obyekt topilmaydigan bo'lsa unda countga nol bergin deymiz va e, natijasini diktga o'girib count nom bilan Ha, xato ketib qoldi bu ochida yozilmaydi boshqadan yozamiz mana bu. endi biz bizani metodimiz tayyor bo'ldi endi uni context processor'i o'sha settingsga biza kurs qo'yishimiz kerak ekan Esingizda bo'lsa buni qilganmiz bz settings settingsga ki kiramiz Context processor mana bu joyda saqlanadi mana shuni hozirn ko'chiramiz store ichida bizaniki mn uh, ko'rsataman store ichida context processor va counterni nomini yozsak bo'ldi endi biza hidriga kirib undan foydalansak bo'ladi biza funksiyaga biz count nomi bilan berbor endi count nomi bilan biz foydalanamiz hidriga o'tamiz mana bu yerga akountni yozib qo'yamiz endi ishga tushiramiz ishga tushirsak mana корзинкаni narxi sonini kозинкаda mahsulotlarni sonini ko'rsatadigan bo'ladi hozir mana korzinkani bossak ishlamaydi keling buni ham ishlatib qo'yamiz mana bu joyga havolani ko'rsatib qo'yamiz URL deymiz va kart deymiz ya'ni nami esigazda bo'lsa kart name bilan saqlagan edik mana hozir kоrзинкaga o'tadigan bo'lsa, mana kорзинaga o'tdi Mana ko'paytiradigan bo'lsak qo'shadigan yoki ayiradigan bo'lsak mana avtomat buni ham soni o'zgaradi keyingi darsda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling salomat bo'ling